O'zbekiston Respublikasi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi multimedia markazi taqdim etadi. AvtoNews. Assalomu alaykum. Yangiliklar taqdimoti bilan studiyada Nargiza Qulmatova. Dastur davomida. Karantin davrida belgilangan tartib-qoidalarga rioya etmaslik holatlari. Yuk tashuvchi transport vositalarining harakatlanish va yuk yetkazib berish dinamikasi. Hamda yurtimizda sodir etilgan yo'l transport hodisalarining qisqacha tafsiloti bilan tanishing. AvtoNews. Yurtimizda koronavirus infeksiyasi keng tarqalishining oldini olish maqsadida qat'iy rioya etilishi belgilangan karantin talablari e'lon qilinishiga qaramay, afsuski mazkur talablarga amal qilmaslik holatlari hamon qayd etilmoqda. Karantin davrida belgilangan tartib-qoidalarga rioya etmaslik holatlarini aniqlash borasida Ichki ishlar vazirligi Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan madad va hamkor maxsus tadbirlari amalga oshirilmoqda. Mazkur tadbir davomida joriy yilning 12-may sanasida respublikamiz hududida jami 8528 qoida buzarlik aniqlangan. Natijada 1005 ta avtomobil jarima maydoniga joylashtirildi. Haydovchilarning tegishli hujjatlarsiz harakatlanishi 824 ta, yo'l patrul xizmati xodimi talablarga bo'ysunmaslik holati 27 ta, karantin qoidalarini buzish holatlari 273 ta hamda maxsus stikersiz harakatlanish 154 ta ekanligi qayd etildi. AvtoNews. Hozirgi kunda respublikamiz bo'yicha 47 ta yo'l patrul xizmati maskanlari hamda 264 ta blokpost va to'siq postlar tashkil etilgan bo'lib, ular orqali respublika hududida koronavirus pandemiyasi vaqtida sanoat, oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi sohasidagi yuk hamda yo'lovchi tashuvchi transport vositalarining harakatlanishi ta'minlangan. Jumladan 2020 yil 12-may holatiga 2745 ta yengil hamda yuk tashuvchi avtomashinalar tomonidan 10 ming tonnadan ortiq oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi mahsulotlari o'z manziliga yetkazib berildi. AvtoNews. Respublikamiz hududida sodir etilgan yo'l transport hodisalariga to'xtaladigan bo'lsak, joriy yilning 12-may sanasida yurtimizda jami 10 ta yo'l transport hodisasi qayd etilgan bo'lib, shundan o'lim bilan yakun topgan holatlar soni 2 ta. Toshkent viloyatida GAZ-53 hamda Eldosh rusumli transport vositalari ishtirokida to'qnashuv qayd etildi. Oqqo'rg'on tumanida yashovchi haydovchi GAZ-53 rusumli avtomobilini To'tepa-Oqqo'rg'on yangi yo'l yo'nalishida boshqarib ketayotib, yo'l harakati qoidalariga amal qilmasligi natijasida yo'lning o'ng chetidan harakat yo'nalishiga qarab 3 g'ildirakli Eldosh mototsiklini yetaklab ketayotgan fuqaroni urib yuborgan. Sodir etilgan yo'l transport hodisasi oqibatida mototsikl haydovchisi shifoxonaga yotqizilgan. Buxoro viloyatida traktor tirkamasida odam olib yurgan haydovchi tomonidan yo'l transport hodisasi sodir etildi. Romitan tumanida yashovchi fuqaro MTZ 80 rusumli traktorni tirkamasi bilan birgalikda fermer xo'jaligi dala yer maydoni hududidan o'tgan zovurning yon tomonidagi yo'l bo'ylab boshqarib ketayotgan paytda yomg'ir yog'ishi natijasida traktor tirkamasi sirpanib, zovur ichiga ag'darilib ketgan. Oqibatda traktor tirkamasida bo'lgan 2 nafar fuqaro olgan tan jarohatlari tufayli voqea joyida vafot etishgan. Yana bir fuqaro shifoxonaga yotqizilgan. Namangan viloyatida yo'l transport hodisasi velosipedchi ishtirokida yuz berdi. Namangan shahrida yashovchi haydovchi Matiz rusumli avtomobilda tezlikni me'yoridan oshirib harakatlanib borib, yo'lni piyodalar yo'lakchasidan kesib o'tayotgan velosipedchini ko'rib, to'xtashga ulgurmay uni urib yuborgan. Mazkur yo'l transport hodisasi oqibatida velosipedchi tan jarohatlari bilan shifoxonaga yotqizilgan. AvtoNews. Hurmatli harakat ishtirokchilari, karantin maskanlarida o'tkazilayotgan chora-tadbirlar xavfli infeksiya tarqalishining oldini olish maqsadida amalga oshirilayotganligini unutmang. Shu bois, aziz yurtdoshlar, karantin qoidalariga amal qiling. Zarurat tug'ilmaganda maqsadsiz ko'chaga chiqmang. Sinovli kunlarda oilangiz bag'rida bo'ling, uyda qoling. Siz O'zbekiston Respublikasi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi multimedia markazi tomonidan tayyorlangan AvtoNews dasturi bilan tanishdingiz. E'tiboringiz uchun tashakkur.